Akalar, mana qo'yxonamiz yig'ilishini qarang. Bir minutga bo'lmasa yig'ib qo'yish aka, mana tikka qilindi. Ikkita qo'yga mo'ljallangan. 1,5 ga 1,5 mi bu? 1,5 ga 1,5. Сосна poltaxtadan bo'lgan. Перегородка lari ham, akalar, yaxshi qilingan. Narxi buni qancha bu, Shavkatjon? Ha, xudo xohlasa, aka. Narxi qancha? Narxi 2 million so'm chiqyapti. 2 million so'm chiqyapti, akalar. 1,5 ga 1,5. Полный qalin metalldan qilingan. Teshak peshakga garantiya bor, akalar. Aloqaga chiqaverasizlar, kimga bunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, заказ bering. Chiroyli qilib, mana o'rtasi перегородка. Xohlasangiz, сплошной boqsangiz ham bo'ladi. Xohlasangiz, mana bunaqa qilib bo'lib qo'ysangiz ham bo'ladi. Mana qo'yxonamiz tayyor, aka. Bu videomizni qo'yxona qilmoqchi bo'lgan akalarimizga jo'natib qo'ying. Bog'larga ham, tog'larga ham borib qo'yib qo'ysangiz bo'laveradi. Qishki kunda sovib ketganda molxonaga olib kirib, chekkasiga qo'yib qo'ysangiz ham bo'ladi. Tayyor mana.